Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev texnik jihatdan tartibga solish tizimini isloh qilish bo'yicha takliflar taqdimoti bilan tanishdi. Mamlakatimiz standartlashtirish sohasini isloh qilish va sohaga zamonaviy yondashuvlarni joriy qilish maqsadida texnik jihatdan tartibga solish agentligi tashkil etilgan edi. So'nggi yillarda 12 mingta standart qabul qilindi. 400 turdagi mahsulotlarni sinovdan o'tkazish yo'lga qo'yildi. Natijada 40 ta yangi eksport bozoriga chiqildi. Shu bilan birga oxirgi 7 yilda O'zbekistonning tashqi savdo aylanmasi 2.5 barobarga oshib, 63 milliard dollarga yetdi. Bu yil ham eksportni 1.5 barobarga ko'paytirib, 25 milliard dollarga yetkazish rejalashtirilgan. Shuningdek, istiqbolda jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish maqsad qilingan. Shundan kelib chiqib, amaldagi texnik tartibga solish tizimini yanada takomillashtirish, uning eksportga ko'maklashish va ichki bozorni sifatsiz tovarlardan himoya qilishdagi ishtirokini mustahkamlash dolzarb ahamiyatga ega. Milliy sertifikatlar chet elda tan olinishi uchun tizimli ishlash, milliy etalonlar bazasini to'ldirish orqali xorijda mamlakatimiz laboratoriyaning sinov natijalariga ishonchni oshirish hozirgi kunda eng zarur bo'lgan texnik reglamentlarning mavjudlarini xalqaro talablarga moslashtirish va yangilarini ishlab chiqish zarur. Standartlashtirish sohasidagi 6 ta axborot tizimi va 2 ta portalni o'zaro integratsiya qilish, vazirlik va idoralarning standart sohasidagi kadrlar salohiyatini oshirish, sohaviy texnik qo'mitalar faoliyatini jonlantirish kerak. Taqdimotda soha oldida turgan vazifalarni hal qilish maqsadida ishlab chiqilgan takliflar ko'rib chiqildi. O'zbekistonda texnik jihatdan tartibga solish tizimini yanada takomillashtirish bo'yicha topshiriq bergan edim. Biz agentlik tuzib, ko'p masalalarni shu agentlikka yuklatgan edik. Tashqi savdo aylanmamiz 63 milliard dollarga bordi. Bu yil ham katta marralar olib, eksportimizni 25 milliard dollarga yetish bo'yicha chora-tadbirlar ko'ryapmiz. Biz bu yil yakuni bilan jahon savdo uyushmasiga kirish nuqtai nazaridan ham katta harakatlar boshlab qonunchiligimizni o'zgartiryapmiz. Akmal Ro'ziqulov Jumanazarovni yangi agentlikka rahbar qilib farmonga qo'l qo'ydim. Mas'uliyat va javobgarlik his qilish kerak. Biz bozorimizga sifatsiz import kirishini oldini olish bo'yicha juda katta ishlar qilishimiz kerak. Agar tizimni joyiga qo'ymasak, qonunlarni o'zgartirmasak, bizda ishlatganlarga biz sharoit eksport qilishga ham va mahsulot raqobatbardosh bo'lishga ham sharoit yarata olmaymiz. Eksport qilish oson emas. Biz bu me'yorlar bo'yicha hali juda ko'p ishlar qilishimiz kerak. Taqdimotda texnik jihatdan tartibga solish agentligi to'g'ridan-to'g'ri hukumat bo'ysunuviga o'tkazilishi belgilandi. Eksportchilarga ko'makchi bo'lib, milliy sertifikatlar xorijiy davlatlarda tan olinishi bo'yicha tizimli ishlarni yo'lga qo'yish, sifatsiz mahsulotlar importining oldini olish ustidan qat'iy nazorat o'rnatish, Jahon savdo tashkilotining savdodagi texnik to'siqlar to'g'risidagi bitim talablarini amaliyotga joriy etish agentlikning asosiy vazifalari sifatida belgilandi. Shuningdek, agentlik soha uchun kadrlarni tayyorlash va ularning malakasini oshirishga bevosita mas'ul bo'ladi. Aholi va tadbirkorlar bilan ishlashda shaffoflikni ta'minlash uchun sohani to'liq raqamlashtiradi. Davlatimiz rahbari joriy yilda rivojlangan davlatlar bilan sinov natijalarini ikki tomonlama tan olish bo'yicha kelishuvlarga erishish ishlarini davom ettirib, 1.2 mingta korxonalarda xalqaro sifat tizimlarini joriy etish vazifasini qo'ydi. Shuningdek, texnik reglamentlar bilan qamrab olingan mahsulotlar turini ko'paytirish, amaldagi 19 ta texnik reglamentni qayta ko'rib chiqish va yangilash, etalonlar hamda yuqori aniqlikdagi o'lchash vositalarini joriy qilish ishlarini kengaytirish topshirildi. Jahon savdo tashkiloti bilan samarali hamkorlik qilish maqsadida agentlik tuzilmasida savdodagi texnik to'siqlar bo'yicha axborot markazini ishga tushirish taklif qilindi. Kadrlar salohiyatini oshirish maqsadida xorijiy konsultantlarni jalb qilish va tarmoqlarda standartga mas'ul kadrlarni o'qitish muhimligi ko'rsatib o'tildi. Sohani raqamlashtirish maqsadida texnik tartibga solish yagona elektron axborot tizimi ishga tushirilishi belgilandi. Davlatimiz rahbari ushbu takliflarni ma'qullab, joylarga chiqib, korxona va tadbirkorlar bilan uchrashish, ularning standart sohasidagi muammo hamda takliflarini o'rganish muhimligini ta'kidladi. Shu bilan birga mutasaddilarga qaysi standartlarni ishlab chiqish yoki qayerda laboratoriyalar tashkil qilish bo'yicha aniq rejalarni belgilab, ijrosini ta'minlash bo'yicha topshiriq berdi. Bu yil GSP Plus tizimi orqali Yevropaga eksport qilinadigan mahsulotlar turini 700 taga va hajmini 1.2 milliard dollarga yetkazish zarurligi ko'rsatib o'tildi. Hurmatli prezidentimiz huzurida
texnik jihatdan tartibga solish sohasi tahlil qilinib, uni rivojlantirish bo'yicha topshiriqlar berdilar. Birinchi o'rinda Adliya vazirligi, demak, butun bu sohaga taalluqli qonunlarimizni zamonaviy talablarga, jahon standartlariga yaqinlashtirish, tizimni takomillashtirish bo'yicha topshiriq berdilar. Adliya vazirligi texnik jihatdan tartibga solish agentligi bilan birgalikda jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish bo'yicha qonunlarimizni, texnik reglamentlarni hamda standartlarimizni uyg'unlashtirish bo'yicha agentlikka amaliy yordam berib birgalikda ishlashlar bo'yicha topshiriq oldik. Davlatimiz rahbari tadbirkorlarimizga beriladigan imkoniyatlar, ishlab chiqarishlarda bo'layotgan bugungi kundagi muammolar aynan standartga javoblarga talab bermasligi. Bizda bugungi kunda 7000 ga yaqin eksportyor korxonalar bo'ladigan bo'lsa, ularni bozorini yanada kengaytirishga bugungi kunda aynan Yevropa bozori, GSP Plus va Osiyo bozorlarini o'ziga yarasha talablari bor. Davlat rahbari bergan topshiriqlarda eksport geografiyasini kengaytirish, ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarimizga kerakli sertifikat va standartlarni joriy qilib va ularni tadbirkorlarga tushuntirgan natijasida yangi bozorlarga va mavjud bozorlarni bizning korxonalarni eksportyor korxonalar sonini ko'paytirish topshirig'i berildi. Standart shakllantirilishi, sertifikatlarni joriy etilishi va bu sertifikatlar natijasida mahsulotlarga ham yangi bozor, ham ichki bozorni importini o'rni bosuvchi ishlab chiqarish imkoniyatlari yaratiladi. Undan tashqari laboratoriyalar soni ko'paytirish, ya'ni qancha ko'p laboratoriya sonlarini aynan tadbirkorlar bilan birgalikda qilinadigan bo'lsa, bu tadbirkorlarga ham daromad manbai. Undan tashqari bu sertifikat joriy qilinadigan bo'lsa, mahsulot sifati va eksport qilinayotgan mahsulotlarni eksport qilmasdan oldin chet eldagi hamkori uni qaysi laboratoriyada, qaysi akkreditatsiyadan o'tgan tashkilot o'zini sertifikatini bergan bo'lsa, to'liq qonli bemalol mahsulotimiz eksport bo'ladi. Qolaversa, kadrlar masalasi bo'yicha ham o'qitish mexanizmlari bo'yicha davlatimiz rahbari topshiriq berdilar. Bugungi kunda mana aynan bizani respublikamizda driver sohalar bor. Bu o'sha to'qimachilik, charm, ipak, qurilish materiallari mana Toshkent to'qimachilik institutiga joylashgan laboratoriyada o'sha yerda ham talabalarni o'qitish, ham talabalar o'qiydi standart nimalarga bo'ladi, ham tadbirkorlarimiz u yerga buyurtma berish evaziga u yerda ham uch taraflama manfaatdorlik tizimi yo'lga qo'yiladi. Bu degani tadbirkor buyurtmasi laboratoriyasi u yerda talaba ham praktika oladi va institutda o'qish natijasida ertaga o'sha diplomni standartga to'g'ri javob beradi. Bugun davlat rahbarimizga O'zbekiston texnik jihatdan tartibga solish sohasini yanada takomillashtirish bo'yicha taqdimot o'tkazdik. Taqdimotda bir qator topshiriqlar berildi. Birinchidan, normativ bazasini qayta ko'rib chiqish va takomillashtirish yuzasidan berilgan topshiriqlar doirasida 64 ta texnik reglamentni qayta ko'rib chiqiladi va buning evaziga sifati kafolatlangan 4,5 mingta mahsulotdan 7 mingta mahsulotga yetkaziladi. Ikkinchidan, moddiy texnika bazasi mustahkamlanadi. Bu borada 48 ta milliy etalon xarid qilinadi va milliy etalon bazasi yanada imkoniyatlari kengaytiriladi. Uchinchidan, davlat nazoratini kuchaytirish borasida agentlik qoshida departament maqomi inspeksiyaga o'zgartiriladi va inspeksiyaga qo'shimcha vakolati beriladi. Yana bitta muhim topshiriqdan bittasi bu sohani raqamlashtirish bo'yicha tartibga solish milliy axborot tizimi yaratiladi. 2025 yil 1 yanvardan ishga tushiriladi. Bu barcha, demak, e-sertifikat, e-metrologiya, e-akkreditatsiya hamma o'sha bizani agentlikda mavjud dasturlarni kamera bo'ladi va muvofiqlashtiriladi. Prezidentimiz tomonlaridan raqamlashtirish masalalari bo'yicha alohida topshiriq berildi. Ya'ni hozirgi bor tizimlarni to'liq qayta o'rganib chiqib, u yerdagi inson omilini minimallashtiriladigan tizim yaratish masalasida, shuning uchun yangi agentlik rahbariyatiga to'liq bu masalada qarashib, imkoni boricha ko'rsatilayotgan xizmatlarda inson omilini minimallashtirish. Aholimizni hayotiga xavf solish mumkin bo'lgan yoki biron bir qanaqadir noqonuniy holatga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan holatlarni oldini olib, xavf tahlili degan tizimlarni ishlab chiqarish va shu bilan birgalikda barcha ko'rsatiladigan xizmatlarni aholimiz va tadbirkorlar uchun qulay qilib, yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali barcha shu standartlashtirish sertifikatsiya xizmatlarini shu portal orqali xizmatni ko'rsatish. Endi bu ertaga nima beradi? Bu ertaga O'zbekistonga kirib kelayotgan tovarlarni hamma texnik talablarga javob berish masalasida inson omilini kamaytirishga yordam beradi va shu bilan birgalikda aholi va tadbirkorlarning hayotini yengillashtirishga yordam beradigan masala.